Yaxshilar, yaxshimisizlar, charchamasdan mana anjirlar pishib pishib qolyapti. Уже kunlar isib, bunaqa sezonlarga ham keldikmi? Salqinga sovuq suvlar qilib qo'yadigan sezonlarga ham kelib qoldik. Olmani qilmadi dedik. 5-6 ta qilib qo'yibdi. Aytgancha, biz uyimizga mana Yorqinoy degan eng yaqin tog'amni qizi kelganda. Ha, to'g'rimi, Yorqinoy? Ana. Nima qilgani kelgansiz? Qulpinoy yegani kelgan. Ketdik, qulpinoy ushlaymiz endi. Pishgani bormikin, Yorqinoy? Mana. Qarang. Olib qo'yasiz uni. O. Karomlar bor mayda, baqlajon, болгарский, bu yoqda rayhon. Ey, шотландский atirgullar. Mana Yorqinoy mana dehqonchilik qilgani kelibdi. O. Qani, ochingchi orasini. Ana pishmabdi-yu unisi. Qani, istaymiz yana. Bunisi ham pishmabdi, yuring. Qani, o. Qani, ha, bular endi pishyapti ekan mana. O, mana Yorqinoy. Mana bolachasidan topdik-ku, mana ushlab turing buni. Yana qidiramiz, qidiramiz. Mana yoqqa olalarga bekinib qolgan bo'ladi-da bular. Mana oralarini qarang. Chakana pishyapti mana. Qarang, Yorqinoy, istaymiz. O. Kecha yedinglarmi? O, o'zizga o'xshagani bor ekan-u. Qarang. Vo. Oho, bu sig'ami? Yegani? Qani, bitta tishlangchi. O, unaqa qilib tishlamaydi, mana yoqqa bering. Yo'q, o, mana tayyor pichog'isiz uzibdi. Uni unaqa qilib tishlaydi. Soling hammasini. Hammasini. O, ana. Ana. Ba, shirin ekanmi? Qani, yana istaymiz. Oy, mana. Metida. O, qani? Qani, ko'rsating, bunday tepaga ko'taring. Hey, mana. Bu qarang. Ne'matda bu ham mana. Buni yuvib yeymiz. Bunisi kirroq ekan, Yorqinoy. Qani, yana qidiramiz. Qidiramiz. O, mana yana topdik mana. Mana. Qarang. To'playman buni. Idish olmabmiz-da, Yorqinoy, shoshilibmiz-da biz ham. Videoga olamiz. O, mana. Yorqinoy. Siz boplari bor ekanda. Bunisi jicha pishsin ekan, Yorqinoy. Hali qizarmabmiz-da. Bu qarang, bu bekingan joylarini qarang, Yorqinoy. Mana. O, yoqlarda ham rosa bor ekan. Qani, yuringchi, yana bir shu to'rtta olaylikchi. Buni endi marojnaga qo'shib yeymizda, Yorqinoy, bu qarang. Qani, o, pishmabdi unisi, Yorqinoy. Siljing. Mana. Botir tog'am qizida bu Yorqinbek deb qo'yamiz erkalatib. Qani? Bormikan yana? O, bu yerda ko'rib qoldim mana. Mana sizga. Qani? Yuring. Yana ko'ramiz. Atirgullarni tagida oling mana uni ham mana. Ana. Qani yana? Keling, siljing. Ko'ringchi, qidiring. O, oling. Tagidan torting. O, yana bitta bor ekan mana. Mana yana qizilida. Bunisi chap ekan, tashlab yuboramiz. Qani? Yana ko'ramiz. Mana Yorqinoy, bu qarang. O. Yorqinoy, mana, olib turing buni. Ha, rosa ko'p ekan, ey, Yorqinoy. Etagingizga solamizmi buni? Idishga solaylik. Qani? Bunisini buyoqqa tashlaymiz. Ye, tushirib yuboryapsiz ekan, Yorqinoy. Bunday qiling. Soling. O, ana haqiqiy mana idish bo'ldi-da bunisi endi. Qani, yuring. Qizili bormikan yana, Yorqinoy, ko'rdingizmi? Pishganlaridan yana olaylik-a. Yotib ketirib tushaylik buni. Topdingizmi? O, torting. Ana. Ha, Yorqin ham to'plagan qiz ekanda. Ana. Mana. Qulpinoy yemag'ir ekan deydi-yu, hali. Monti yemag'ir ekan deb. Qarang, yana bormikan Yorqinoy bu yoqda ham? Uy, mana Yorqinoy, mana. Pishgani bor ekan. Voy, voy, voy. Buni endi мороженое ga qo'shib yeymizda. O, qani? Siz o'zingizga o'xshaganini olyapsizmi? Ana, soling. O. Mana chiroyligi bor ekan bitta, mana. Mana. Ana. Idishlaring yo'qmi dedi, komment yozmanglar, biz ko'rdinglar, экстренный tushyapmiz. Mana ikkita Hasanboy, Husanboy. Ana. Ko'ynak kir bo'ldi desa, ko'ynakni yuvamizda deb qo'yasiz, Yorqinoy, to'g'rimi? Ana, nima deyapsiz? Mana Yorqinoy. Yana topdim sizga. Oling, kattalari pishgani bormikan? Qizil qizilini olamizda. Qani, siljing. Kelib qo'ydik, qarang. Yorqinoy yaxshi qizda. Yorqinoyda hali yakka bo'ri degan ertagi bormidi, Yorqinoy? Yolg'iz bo'rimidi? Qanaqa edi? Yakka bo'ri nima qilar edi? Yakka bo'ri. Yuring endi, Yorqinoy, badrinimiz pishdimikan? Uni qarang, pomidor, kartoshka mana, u yerda o'sma mana. Qani? Olma mana g'ij-bij. Yuzda kelsanglar olma beramiz deydi-yu. Yaromlar mana jicha qurt yeyapti ekanda, bu yaramas qurtlar yeb qo'yapti ekan buni. Ko'zani ichida bu yerda mana badrinchalar уже pishishni boshladi mana, o'rtoqlar. Kela olasizlar. Bu yoqda ham qulpinoy bor. А так. Bu endi pishib qolsa alohida yeyiladigan joyda. Yorqinoq, ko'rsatingchi, qani qancha oldik? Ana bitta kattasini yeb qo'ydik, buni kattasini yeymiz endi. Ketdik endi, Yorqinoy. Mayatlarda ham qulpinoylar bor, qarang mana. Ana. Bu yerda mana gilos qimmat. Uni idishga soling endi. Non soda degan narsa bilan yuvamiz uni, xo'pmi? Gullar ochilgan. Go'zal holatda. Botir akani qo'ylari mana. Itdek katta o'lyapti. Maza qilishib. Hali itdek degani yeb katta o'lyapti demoqchi. Qani kattaligini oqit. Ana shu falon pulligi. Ana shuni bolasi bor mana, ikkita yotibdi mana. Bitta. Mana shunisi ham falon pulligi, xudo xolasa, bunisi ham mana. Mollari endi mana bu ham kuchligi. Aytgancha kommentariyada yozdinglar haligi o'sma nima bo'lyapti ekkaninglar deb. Qo'ylar yetdi, mana shu qo'ylarga mana o'sma ekilyapti alohida mana. O'smalar ham bo'lib qoldi xullas, xudo xolasa. Bu yerda nokam 5-6 ta qilgan. Bexi ham qilib qo'ygan mana. Basseynda cho'milishadi qo'ylar. Chapadek maza qilib yotishibdi-da. Charchamanglar, keyingi lavhalarda yana ham keyingi pishgan joylarni ko'rsatamiz. Gullarni qarang.